Assalomu alaykum barchaga, kanalimiz kuzatuvchilari va do'stlari, yangi videomizga xush kelibsizlar. Mana videomiz sarlavhasidan bilganlaringizda sizlarga tanış chehralarni oldida turibmiz. Jondor Chorzona qishlog'idan ana opam kelganlar, o'sha sizlarga bundan oldingi videolardan ham ko'rsatgan edik. Shu kishini oilalariga ozgina bo'lsa-da, savob ilinjida ozgina yordam loyihasini boshlab qo'ygandik do'stlar. Buni davom ettirayapmiz, hali ham tashlab qo'yganimiz yo'q. Shunchaki o'zimizni ishlarimiz ko'payib ketib, yana doktorlarni ham ozgina boshqa operatsiyalarda boshqa bemorlarda bilan vaqtlari bo'lmaganligi tufayli do'stlar o'zgina ishlarimiz orqaga qoladigan bo'ldi. Hozir biz ana opamiz bilan Ximchan kasalxonasiga yana keldik. İkinci qizlarini ham mana aytib o'tgandik oldingi videolarimizda. Nima deb zirenlarda o'zgina pastroq deb o'zi ikkinchi qizlarini ko'z klinikasiga olib kelgan ekanlar. U yerda ham video qilishga harakat qilgan edik do'stlar, lekin doktorlar ruxsat bermadilar. Pajon marhamat, ayting nimalarni gapiradi. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Qizimni, ikkinchi qizimni doktorga olib keldik. Xususiy doktorxonasiga doim olib kelaman. Ko'zim zirniyasi past, tug'ma dedilar. Ko'z oynagi oldik. Dori yozib berib nima qildilar? Tomchi dori olib qoldik, yaxshi dedilar hozirlikcha. Sizlar shu musofir deydiganlarni duosi ijobat bo'ladi degan gap bor do'stlar. Agar o'sha hech bo'lmaganda o'sha bir duo qilib qo'ysalaringiz ham barchalaringizga alohida rahmat aytgan bo'lar edik do'stlar. O'zi ko'zlari qanday zirniyasi nechiga necha bo'libdi? Bir ko'zi bir ekan, ikkinchi ko'zi rost ko'zi bir nima deyapti, chap ko'zi ikki. O'ng ko'zi bir, chap ko'zi ikki. U plyuskami minuskami? Pilus. Piluska. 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 Qaynasi bo'lsa agar doktor yaxshi dedilarmi hozircha? Hozirlikcha yaxshi 70% ko'tarilgan nimasi deyaptilar. O'sha tomchi dorini o'qirgandan keyin yaxshi dedilar hozir olib kelgandan keyin. Yana bir 15 kundan keyin kelasizlar, yana tekshiramiz dedilar. Nasib nasib bo'lsin, shu qilib shu sizlarni sayi harakatlaringiz bilan qo'ldan kelgancha yordam berganlaringiz uchun o'zgina bo'lsa-da biz ham o'sha moddiy jihatdan yordam bergan edik do'stlar. Undan tashqari o'sha mahalladagilar, qishloqdoshlari tashab qo'ymagan ekanlar, har qachonga qachon kelib xabar olib turibdilar deyaptilar. Barchalaringizga kattakon rahmat bu uchun. Keyin do'stlar, men o'zim ham bu kishini omonatladim, men deydi yonimda olib yurgan edim. O'sha ana bu ekranda mana Sberbank kartalarini ko'rib turibsizlar. Ushbu Sberbankka kimni qanday ehsoni bo'lsa agar jo'natishlaringiz mumkin do'stlar, oldingi ehsonlardan yig'ilgan pul do'stlar ana shu 100 AQSh dollariga teng bo'lgan ekan. Buni opamizni o'zlariga beraman, o'sha ehtiyojlari uchun ishlatadilar. Bundan tashqari mojda agar xudo xohlasa o'sha operatsiyaga kerak bo'ladigan bo'lsa boshqasigami qo'llariga topshiraman do'stlar. Bu sizlarni pullaringizni beryapman. Undan tashqari UzCard kartalarini ham ko'rib turibsizlar ekranda. UzCard o'zlarini nomlariga, Sberbank esa mana Rossiyadagi ishonchli insonimni kartasi do'stlar. Kimni qanday ehsoni bo'lsa agar bemalol tashlashlariz mumkin. Ana opajon, rahmat. Bundan tashqari o'sha yana hozir ehson yana qanchadir mablag' yig'ilgan pul, yana shunga yaqin katta summa bo'lganki yana keltirib beramiz do'stlar. Bundan tashqari yana Gorgazda bitta turadigan obunachimiz borlar, agar bizni ko'rayotgan bo'lsalar, agar u kishini ham ehsonlari bor edi, uni ham beramiz do'stlar. O'zi videodan keyin, chunki o'zi ofisda qolibdi, uni ham olib beraman. Rahmat, uzoqdagilarga ham hammasiga rahmat. Kim bizaga yordam berayotgan bo'lsa xudodan qaytsin, Alloh yo'lida qabul bo'lsin, hammamizga jannatga borish nasib qilsin. Inshaalloh, hatto inshaalloh aytganingiz kelsin. Uzoqdagilar ham sog' salomatgina kelib, oilasi bag'riga doim sog' bo'lsin. Ilohim aytganingiz kelsin. Hozir ana bu ikkinchi qizni ham xudo xohlasa demak ahvollari yaxshi, ustozda bo'libdi. Hozir ustozga yaqinlashib yaxshi bo'libdi ahvoli. Qani xudo xohlasa endi 18 yoshigacha taqadi degan ko'zoynagi. Keyin yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi degan o'shanda. Nasib nasib o'qijon, o'sha kim do'stlar agarda o'sha moddiy jihatdan ham yordam qilolmagan taqdirda hech bo'lmasa videomizga bittagina like bosgan holda do'stlaringizga, tanishlaringizga ulashsalaringiz, agar oldingi videolarimda ham aytganman, hech bo'lmasa o'sha sizlar tufayli kimdir agar shu videoni ko'rib xayriya ehson qilsa, albatta ajri sizlarga ham nasib etadi do'stlar. Savob yo'lidan qolmasdan shu ishlarga o'z hissangizni qo'shinglar do'stlar, chunki bu dunyo o'tkinchi, hammasi o'tadi ketadi. O'sha yaxshi bir gap borki, olganing emas, berganing o'zingniki deydi do'stlar. O'sha
u bir yaxshi bir rivoyat ko'pchilik eshitgan bo'lishi kerak. Bir boy aytgan ekanki, ulamolardan so'ragan ekan, men o'shani birgala mol dunyom bor, ofislarim bor, do'konlarim bor. Men bularni o'zim bilan birga olib ketmoqchiman. Olib ketish uchun nima qilishim kerak desa, agar o'zing bilan olib ketmoqchi bo'lsang, agar hammasini o'sha beva bechoralarga ehson qilib bersang, agar o'zing bilan olib ketgan bo'lasan degan ekan do'stlar. Şu yana özleriz, öyle fikir kılınlar, komentariyada izohlarını yazıp kaldırınlar. Ozu bize Himçan kasalxonası da bize şu kelip, dama böldü, dama kaldı bir ahvalını soruşturduk. Kudu koklasa bir 5 gün, 10 gün, uzağı 10 günün içinde yana yangilik kutup kılınlar dostlar. Böyle de online konsultasiya kılamız Kariya bilan kudu koklasa. Summa, hazır operasyonun summası anık bima yaptı dostlar. Lekin bula yam kolden ki gençe skitka kılıp, çıdoyla kılıp, özünü narkıga kılıp yadamız operasyonu de yaptılar. Bula da nam kudu razı bilsin dostlar. Duo qilib qo'yasizlar. Allohim Alloh rozi bo'lsin hammalardan ham. Buni aytibdilar, Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi deyibdilar. Yordam beramiz hammasiga dedi. Ichlari qismasin qizingizni deb maslahat berdilar hozir. O'zi kishini direktori o'zlari bilan gaplashdik. Ularga rahmat. O'zi qizlarim o'zlari ham agar hozir biz shaharda o'sha o'zlari uyda qolganlar, agar ekran orqali ko'rib turgan bo'lsalar, agar ko'nglingizni tushirmang, biz o'tamiz, ular yana oldingizga xudo xohlasa kelasiz, yaxshi bo'lib ketasiz. Chunki videolarimizni o'sha o'zlari ham ko'rishlari kerak. Ko'radilar? Ko'radilar. Ko'radilar. Xo'p, katta o'g'lingizni opajon ishga qo'yaman deb turdingiz, nima bo'ldi? Yo'q, ishi nima bo'lmadi, chasni ishga ketdi, Toshkentga tog'asi bilan. Toshkentga ishga ketdilar, qay omadlarini bersin. Xudo xohlasa ham ishlab kelsa. Nasib. Shu orqali rizqorimiz nima bo'libdi, saxiy odamlar orqali. Xudo kam qilib qo'ygani yo'q, Xudoya ming qatla shukr. Rahmat hammasiga, kim yordam bergan bo'lsa, qishloqdoshlarimiz ham, uzoqdagi yurtdoshlarimiz ham, hammasi. Butun musulmonlar yordam beradi. Hammasi rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammasidan. Bo'lmadizga shukr. Bizni bu videolarimizni oldingi qismini kim ko'rgan, kim ko'rmagan, o'zlaringizda bir ikkita yangi obunachilarimiz ham bo'lishi mumkin do'stlar. Shuning uchun yana bir bor aytaman. Bular opamiz Buxoro viloyat nima? Jondor tumani Chorzona qishlog'ida 156-uyimi? 156-uyda istiqomat qiladilar do'stlar. Bularni o'sha oldingi videolarimizda agar kim ko'rmagan bo'lsa, agar aytib bergan edik. Hozirda 4 ta farzandlari bor, 2 ta o'g'il, 2 ta qizlari bor. Katta qizlari do'stlar Nogdon mana ekranda rasmlari chiqdi, ko'rib turibsizlar. Ikkinchi qizlarini ham do'stlar ko'z kasalligi bilan og'rinadi, zreniyasi pastroq va shu 1 yildan oshiqroq vaqt o'tdi. Akamiz xo'jayinlari Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, dunyodan o'tib qoldilar. Oilamiz do'stlar boquvchisidan yo'qotgan, opamiz yolg'iz beva bo'lib qolganlar 4 ta farzandlari bilan. Shunga shularga bir borib ko'rib ehson loyihasini boshlagan edik do'stlar. Nima uylaridagi sharoit bilan ham tanishganmiz. Oldingi videolarimizga o'tib kirsalar agar ko'rasizlar do'stlar, o'sha barcha o'zini sharoitidan shukr qilishini xohlagan bo'laydim men, chunki ko'rib turibmiz, biz bularni sharoitlardan tashqari boshqa bir ikkita joylarga ham borib ko'rib keldik ko'zimiz bilan do'stlar. Odamlarda suv, gaz, svet umuman muammo joylar bo'ldi do'stlar. Shuning uchun barcha o'zini sharoitiga shukr qilib yashashini xohlagan bo'lar edim do'stlar. Hamma ham katta rahmat, hamma kim bizaga yordam berayotgan bo'lsa, Xudoning yo'lida hammasiga rahmat. Xo'p do'stlar, shu bilan videomiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Sizlarning omonatlaringizni opamizga men topshirdim. Kelasi videolarni kutib qolinglar. Shu agar kimni ehsoni bo'lsa, agar ekranda mana Sberbank karta bilan Uzcard raqamlarini ko'rib turibsizlar. Yana bir o'z aytaman, Sberbank o'zimni ishonchli odamimniki Rossiyadagi, Uzcard o'zlarini nomlarida opamizni kim qanday ehsoni bo'lsa, agar tashlashlaringiz mumkin, tez orada Himchan kasalxonasidan yana alohida video qilamiz shu nima masalasida. Operatsiya masalasida barchalaringizga kattakon rahmat. Videomizni do'stlaringizga, tanishlaringizga ulash esdan chiqmasin. Salomat bo'linglar. Opajon bitta duo qilib qo'ysangiz. Ilohim, men keng fil ketmas davlat bersin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Hamma uyida sog' bo'lsin. Uzoqdagilar ham sog' salomatgina kelsin. Xudoning o'zi asrasin, yurt boshimiz ham omon bo'lsin. Ilohim, haqiqat opajon aytganingiz kelsin. Salomat bo'linglar do'stlar. Salomat bo'ling, rahmat. Qurbon mushfuq otalar,
Deymişt bar mungluq onalar Farzandlar uluda zor közlar Axır ota onadır sizlar Ne sebep gamxanada sizlar Qadaq edi kul ayaq indiz Çıxutge tola çağ Kamdı ekken bağingiz Bahar kelmey keldi mi küzler Ne sebep gamxanada sizler Sizler.